Assalomu alaykum, aziz YouTube kuzatuvchilari, bizni obunachilarimiz. Endigina biznesni boshlamoqchi bo'lgan biznes aka, uka, opa, singillarimizga tavsiyalarimiz. Mana, ikki xonali, ikki kishi bemalol foydalanish imkoniyati bor. 7 ga 3. Mana, ko'rib baho berishlaringiz mumkin. Juda ham chiroyli tunuka fonlari, ichlari MDF. Mana. Bunaqasidan ikkita yasaldi. Mana, bu tomonda mebelligi bor. Ha, bu tomonda прилавка si bilan bu ham ikki xonali bo'ldi. 7 ga 3 bunisi ham. Mana, ikkita tayyor bo'ldi. Ha, bir kishi olib bu tomonda savdo sotiq qilsa, bu tomonga o'tib dam olish imkoniyati ham bor. Mana shunaqa do'konlardan kerak bo'ladigan yurtdoshlarimizga ekran pastiga nomerimizni qoldiramiz. 12 viloyatga доставка lamiz mutlaqo bepul. Mana. Bu tomonda forskalari endi. Ikkinchi xonasiga xo'randalarga bemalol narsani uzatish imkoniyati ham bor mana bu tomonda.